Bu Wayne Rooney otiga 38 yoshda. Go'yo Peter Griffin Manchester United uchun o'ynagandek ko'rinadi. Bu esa 38 yoshli Bobo Luis Suarez. Xuddi kechki ovqatga kechikayotgan toshbaqadek yuguradi. Agar unga faoliyatini vaqtida yakunlashga ruxsat berishmaganida, yuragi futbolni undan oldin tark etishi mumkin edi. Endi esa Andres Iniesta. U 40 yoshda, lekin ko'rinishi go'yo 90 yoshdagidek. Bu esa Diego Maradona 40 yoshda. Birodar xuddi McDonald's bilan umrbod shartnoma imzolagandek ko'rinadi. Mana bu esa Ronaldo Nazario 40 yoshda. Go'yo so'nggi paytlarda gollardan ko'ra ko'proq tushlik buyurtma qilayotgandek edi. Bu Wesley Sneijder 37 yoshda. U xuddi jamoani emas, qornini boshqarayotgandek ko'rinadi. Bu esa Samir Nasri. 35 yoshda aka sportzal abonementini cheksiz shved stoli bilan almashtirgandek. Va mana Cristiano Ronaldo 40 yoshida. U hali ham 25 yoshdagidek ko'rinadi.